Assalomu alaykum. Tundaliklar deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni tibbiyot fanlari doktori professor, taniqli shoir va adib Jumanazar Beknazar bo'ladilar. Xush kelibsiz. Rahmat. Kunduzlar o'zgalarniki, yumushlarimiz ko'p, ayniqsa shifokor, ayniqsa sizning, lekin tun baribir bizning ko'nglimizga atalgan sehrli bir palla. Tundan baribir unumli foydalanishga harakat qilamiz. Bir tomondan juda katta taniqli shifokorsiz. Bir tomondan esa o'ziga xos ijodkorsiz. Dunyoning ikki pallasida birday yashash qiyin emasmi? Vaqtni qanday boshqarasiz? Alloh taolo o'zining insoniga tunni ham hadiya etgan. Kunduzgi yumushlardan bo'shab tunga kirgan paytingizda ko'p odamlarda ijod hissi paydo bo'ladi. O'sha payti siz o'zingizning vaqtingizdan unumli foydalanib, qalbingizda paydo bo'layotgan his tuyg'ularini qog'ozga tushira boshlaganingizda qanday qilib boshlaganingizni va qanday qilib tugatganingizni go'yo payti bilmay qolasiz. Siz boshlagan paytingizda boshqacha bir xulosaga kelishim kerak deb o'ylaysiz-u, aqlan. Shu yozayotgan mahalingizda o'rtasiga borgan paytingizda o'sha xulosa tamoman o'zgarib ketadi. Ruh qushi boshqa yoqqa uchib ketadi. Ruh qushi sizning oldin tevaragingizda aylana boshlaydi-da, boshqa tomonga uchib ketganida sizda bir boshqacha ruhiy kayfiyat paydo bo'ladi. Holat paydo bo'ladi. O'sha ruhiy kayfiyatning holatidan foydalanib qolish bu mohirlik hisoblanadi. Va o'sha mohirlikni seza bilish va o'sha mohirlikni qog'ozga tushira bilish bu katta tafakkurni talab qiladi. To'g'ri. Ana endi o'sha tafakkurning egasi bo'lmoqlik uchun siz o'shanga tayyorgarlik ko'rishingiz kerak va tayyorgarlik ko'rish jarayonida siz albatta juda ko'pgina kitoblarni o'qishingiz kerak bo'ladi. Va kitoblarni o'qish jarayonida siz o'zingizning aqliy qobiliyatingizni asta-sekinlik bilan tafakkurga yo'naltira boshlaysiz. To'xtang, to'xtang. Sizning gapingizdan har qanday inson agar tafakkurni o'stirsa, ijodkor bo'la olishi mumkin degan gap kelib chiqmayaptimi? Xuddi shunday. Aksincha ijodkor bo'lib tug'ilmaydimi? Xo'sh, inson tug'ilgan paytida hammasi ijodkorlikka da'vogar bo'ladi. Lekin o'sha ijodkorlikka da'vogar bo'lishda u o'zining keyingi hayotida nimalarga e'tibor beradi va qanday maqsadlarni ko'zlaydi? Eng muhim mana shu. Bu kimga bog'liq? O'zigami, mustaqilmi? Aql hammada bor. Aha. Aql hammada bor. Lekin o'sha aqlni takomillashtirish, uni qiyomiga yetkazish va aqldan o'zib ketib tafakkurga yetish bu boshqachadir. Chunki tafakkur bilan aql bir-biridan keskin farq qiladi. Aqlning rivojlanganligi tafakkur bosqichi boshlandi degani. Keskin chegara yo'q. Lekin o'sha aqlning tafakkurga chiqish darajasini egallash bu har kimning qo'lidan kelavermaydi. Buning uchun o'sha insonda rag'bat bo'lish kerak, quvvat bo'lish kerak, o'shanga intilish kerak va intilish jarayonida asta-sekinlik bilan u o'zining kasbini batamom egallaganidan keyin shu kasbning darajasini yanada yuksaltirish va yanada ularni insonlarga yaqinroq qilish uchun nimalar qilish kerak to'g'risida qancha ko'proq o'ylaydigan bo'lsa, uning aqliy qobiliyati emas, tafakkur qobiliyatining foydali ish koeffitsiyenti o'shanchalik darajada yuqori bo'ladi. Insonning ichida uchta qanaqadir aura bor ekanda, men bilishimcha balki unda emas, bu qalb olami va aql olami va ruh olami. Agar odatda o'zi insonni qaysi bir boshqaradi boshqarish kerak
Men o'ylardim ki aql hammasidan ustun deb o'ylardim. Lekin aql ham agar to'g'ri yo'naltirsagina, to'g'ri yo'lga xizmat qilsagina u kuchli bo'lishi mumkin ekan. Ruh baribir kuchli ekan. Siz nima deysiz? İnsan, her bir insanda ruh var. Doğru. Ruh bulmaslık mümkün emas. Doğru. İnsan, ananın karında yaşayarken mahallede, insanın ruhu onun yüreğinde buladı. Yüreğinde? Yüreğinde buladı insanın ruhu. Çünkü insan ruhunun oranı almıştırdı mı? Çünkü o payda onun hali miyası rivojlanmagan buladı. Uşan için hem, uşan için hem. Hamile indi, hamile payda bulup durup, şekillenirken mahallede miye işlemeydi, yürek ura başlaydı. Tüm azalar hammesi asla sekillik bilen, kan bilen, temillen geniden kiyin, hamile üç ayga yitkeni de indi o işte başlaydı. Demek onun miyesi indi, rivojlanish pallasiga kirdi ve o'shanda ruh yurakdan miyaga o'tadi ve bütün tanani, bütün azoni o'zining nazoratiga olib turib boshqara boshlaydi. Endi miya faqat nasos vazifasini o'taydi xolos. Mana shularning hammasini boshqaruvchi markaz miya bo'ladi ve miyaning aynan markazida ruh joylashadi. Ruhning qanchalik darajada endi baqvat bo'lishi asta-sekinlik bilan ortirib borilgan xotira darajasiga endi bog'liq bo'ladi. Nega xotira bilim emas? Chunki bilimni qanchalik ko'proq olsa, unda xotira o'shanchalik rivojlanadi. Xotira xazinasi. Mana tasavvur qiling. Insonda ikkita xotira markazi bor. Xo'sh, siz bitta she'rni juda ajoyib qilib yodlab oldingiz. Masalan, qolmay shaharda toqatim, qishloq chiqardi odatim, xohi yayov bo'lsin otim, sayohatim darkor ekan, o'qituvchi so'ragan paytda 5 ga aytib berdingiz. Oradan 3 oy o'tgandan keyin, "Yashi she'rni yozilganmidi?" deysiz. Buning sababi bunday. Xotira o'chira boshlaydimi? Birinchi xotira markazi o'sha informatsiyani elektr zaryadlari tariqasida birinchi xotira markazida joylashadi. Demak, she'rning ham elektr zaryadlari bor ekanda. Qanday qilib? Elektr zaryadlari bo'lib turib joylashadi. Va vaqt o'tgan sari o'sha zaryadlar xuddi akkumulyatorning kuchi ketganligi kabi asta-sekinlik bilan keta boshlaydi. Siz obrazga o'xshatyapsizmi? Hatto yoki o'zi shundaymi fakt sifatida? Yo'q, o'zi shunday. Ana endi e'tibor qiling. Siz o'sha she'rni doim yodlayapsiz. Doim yodlayapsiz, qaytaryapsiz. O'sha singib ketganda u ikkinchi xotira markaziga oqsil molekulalari tarzida o'tadi endi. Moddiylashadi. Moddiylashadi. Qo'yi. Endi oqsil molekulalari endi u hech qachon yo'qolmaydi. Qanchalik darajada ko'p informatsiyani o'ziga sig'dirsa va uning darajasi qanchalik kattarsa, o'lchami qanchalik kattarsa, o'sha insonning tafakkur qobiliyati ham o'shanchalik katta bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Mana masalan Navoiy bobomiz davrida Hirotda agarda o'sha shoir 10 ming satr she'rni yodlamagan bo'lsa, o'zlarining safiga qabul qilmagan. To'g'ri. G'afur G'ulom bobomiz 18 ming satr she'rni yod bilgan. Abdulla aka bilan suhbatlaganingizda Navoiydan bir parça şiir okuydu, Ogahiydan bir parça şiir okuydu, Mashrabdan bir şiir okuydu. Mana o'sha narsalarni hammasini Abdulla aka o'zining ikkinchi xotira markaziga joylashtirib olgan edi. Xotira markazidagi olingan informatsiyaning har tomonlama qorishib kelishidan yangi narsa paydo bo'ladi. O'sha yangi narsani paydo qilish uchun albatta u büyük tafakkur egasi bo'lish kerak. To'g'ri. Abdulla akaning tirik xazina ekanligidan har doim hayratlanganman. Biz pandemiya davrida juda ko'p odamlarimizni yo'qotdik. Juda ko'p olimlar, allomalar bilasizmi, ketgandan keyin
milli boyluklarımızı yo'qotib qo'ygandek bo'ldik-da. Men hozir bilimdan psixologik tarafga o'tyapman, bilasizmi? Insonning ichki ruhiyati tushkunlashib ketishi insonni o'zida juda yomon kayfiyatlarni keltirib chiqaryapti. Siz ham jarrohsiz va ayni damda ijodkorsiz. Bizning ichki ruhiyatimizni bizdan ko'ra chuqurroq tushunasiz deb o'ylayman. Bugungi inson uchun o'zini ruhiyatini baland qilib tutib turish uchun nima kerak deb o'ylaysiz? Birinchi, balki alifbosidir. Inson insonning ruhiyati qanaqa bo'lishdan qat'i nazar, inson o'zining ruhiyatini idrok qilish sifatlarini ham o'zida o'zlashtira bilishi kerak. Va o'zining ruhiyatini idrok qilish sifatlarini o'zlashtirishi uchun u albatta madaniyatli va ma'rifatli, dunyoqarashi keng, tafakkuri rivojlangan inson bo'lishi darkor. Ajdodlarida Ibn Sino dey buyuk zot o'tgan xalqning bugungi vorislarimizdan o'zim uchun shuni pandemiyadan keyin pand qilib oldimki, biz baribir to'rtta kitob bor. Biz zo'r akademik bo'lmasak ham, jismoniy tarafimizdan jigar, o'pka va uning kasalliklari bugungi kundagi hammasi haqida ma'lum darajada katta bilimga ega bo'lishimiz kerak ekan. O'zimizni sog'lom yashashimiz uchun deb o'yladim. Ortiqcha xuddi shunday tushkunlikka berilmasligimiz uchun har xil doktorlar ham bor-da, baribir siz aytgan doktorlar bor. Biri o'zini tomonidan keladi, tor spesifik yo'nalishda. Biri umumiy sizga o'xshab butun a'zoyini ruhiyati bilan qamrab oladi va hammasi har xil dori beradi. Keyin ikkala o'rtasida keyin qiynaladi. Qaysi biriga ishonay degan holat bor-da. Bu yechimda men uni tushunaman. Siz qanday yechimga kelasiz? Yechimi shunday. Har bir shifokor insonning ruhiyatini tushunish darajasidagi bilimga ega bo'lish kerak. Aha, muhimi shunda-da. Eng muhimi mana shunda. Siz shifokor sifatida patsient bilan, ya'ni bemor bilan gaplashayotgan mahalingizda o kishining tabiati qanday? Bilim darajasi qanday? Tafakkuri qanday? Aqliy qobiliyati qanday? Siz o'shalarga nima gaplarni gapira olganingizda uning ruhiyati ko'tariladi. Ya'ni simpatik nerv sistemasining tonusi oshib ketadi. Mana shularni bilmagan shifokor u shifokor emas. Agarda masalan, mana bitta misol qilaylik. Bir bemor oddiy bir shifokorning oldiga bordi. Xo'sh. Shifokor unga eng qimmat dorini yozib berdi. Afsuski shunday bo'ladi-da shunday ko'plarda. Lekin u bemor bilan tuzuk ochilib gaplashib unga ruhiyatini ko'taradigan narsalarni aytmadi. So'roq javob qilmadi. Undan hech narsani so'ramadi. Bir ikkita narsani eshitdi-da birdandan o'sha dorini yozib berdi. Tashxis. Ana o'sha dori unga qanday ta'sir qiladi? Endi oddiy bitta bemor tibbiyot fanlari doktori yoki bo'lmasa akademikning oldiga bordi. Akademik uni to yoshligidan boshlab qanday o'sdi, qanaqa bo'ldi, hozir nima bilan shug'ullanyapti, qaysi belgilar paydo bo'ldi, bu belgilar qachon bo'ldi, o'zgardimi, o'zgarmadimi, o kuchayyaptimi yo kamayyaptimi, qaysi mahal kuchayadi, qaysi mahal kuchaymaydi. Shularning hammasini bilib oldida oddiygina bitta 20 tomchi suvga tomizib ichasiz, mana shuni 4 kun ichsangiz bo'ldi, tuzalib ketadi desa, o'sha oddiy dori o'sha bemorni tuzatadi. Chunki u o'sha dorini ixlos bilan ichayapti. Mening dardimga davo bo'ladi deb ichayapti. Va o'sha sababli u organizmdagi o'zining himoya kuchlarini o'sha dardni yengib o'tishga sarfladi. Ana endi men tuzalib ketyapman dedi va o'ziga katta ruhiy kuch oldi. Ruhiy mexanizm ijobiy tarafga o'zgardi va uning tanasini endi o'sha ruhiyat idora qila boshladi. O'zi bilmagan holda u o'zining ruhiyatiga rag'bat berdi
ana o'sha rag'bat natijasida u tuzaladi. Lekin yana bir narsa borki, xalqimiz orasida juda qimmat baho dorini yozdimi, demak bu nimandir biladi. Va o'sha narsani bilib turibdi-yu, aniq o'sha narsani yozdi. Shunga amal qilishim kerak ekan degan narsa bo'ladi. Bu ham shu o'zini tanasini bilmaslikdan-da qisqasi. Mening fikrim shunday. Har bir inson o'zining ruhiyatini nazorat qilib, uni yuksaltirish yo'llarining mexanizmini albatta bilishi kerak. Va o'shandagina u hayotda farovon yashaydi. Va farovon yashashning eng oson yo'li ham o'zining ruhiyatini belgilagan, o'zi belgilagan yo'lda boshqarib bora olish. Ana o'shanda u hayotdan norozi bo'lmasdan yashay olish xususiyatini o'ziga o'zlashtira oladi. Mana masalan, aytaylik birovning millionlab uning boyligi bor, lekin u hayotdan norozi. Nima unga nimadir bir narsa yetishmayotgandek, nimadir bir narsa bo'lmayotgandek, u xavotirlanib yashaydi. Lekin bitta odam borki, uning boyligi yo'q, lekin u har doim xushchaqchaq, har doim yumor bilan yashaydi. Boshqalarga ham uning muomalasi shunday yoqadiki, o'sha odam bilan suhbatlashgisi keladi. Ana o'sha odam baxtiyor. Millionerdan ko'ra o'sha odam baxtiyor. Insonlarga shu qadar katta bir kayfiyat uzatasiz, yaxshilik, ezgulik ulashasiz va har kuni tinmay nimandir izlanasiz va ikkinchi tomondan his qildim, sizga keladigan bemorlar minglab, balki undan ham ko'pdir. Har biriga o'ziga xos yondashasiz-da, o'ziga xos bilim berasiz, kuch-quvvat ketkazasiz. Qanday olasiz o'sha quvvatning o'rnini, qanday va nima bilan to'ldirasiz? Baddiy jihatdan ozgina yuksakligim bo'lsa kerak. Shoirligingiz. Baddiy jihatdan yuksak bo'lish albatta kitoblar orqali bo'ladi. Har qanday inson qanday kasbni egallashidan qat'iy nazar, u o'zining kasbini e'zozlashi kerak. To'g'ri. Qanchalik kasbini u e'zozlasa, o'sha kasbga sodiq qoladigan bo'lsa, u o'shanchalik baxtiyor bo'ladi. Men operatsiyalar qilish jarayonida shu operatsiyani qanday qilib, qaysi tomonini, qaysi tomonga bursa, o'shaning natijasi qanday bo'lar ekan degan niyat bilan operatsiya qilayotgan paytimda shu narsani o'ylayman. Va shu narsa ijobiy natijaga erishgan paytida mening xursandchiligim mening tanamga va o'sha atrof muhitga sig'may ketadi. Chunki men bitta kichkina bo'lsa ham yangilikni kashf qildim. Yangilikni ijod qildim. O'sha narsa kasalga foyda beryapti. Va o'sha foyda berish jarayoni menga katta bir ijobiy emotsiya, ya'ni ijobiy kayfiyat beradi. Demak, har bitta odamga alohida operatsiya jarayonida alohida yondashasiz. Alohida modareja bilan. Har bir insonning organizmi o'ziga xos bo'ladi. To'g'ri. Har bir insonning o'zining ruhiyati bor, o'zining kayfiyati bor, o'zining a'zosi bor. Hammani bir xil shaklga solish bu mutlaqo noto'g'ri. Bu qiyin-ku. Juda noto'g'ri bu. Umringiz mobaynida qancha operatsiya qilgansiz? Taxminan bo'lsa ham ayting. Ya, umrim davomida men ilgari operatsiyalarimda hammasini hisoblab borganimda 40 mingdan oshgandan keyin meni hisoblamay qo'ygan. Oho, 40 mingdan oshiq insonni jarrohlik yo'li bilan sog'aytirgansiz. Mening bir do'stim bor. Adabiyot sohasida juda katta olim, o'sha aytgan: agar siz adabiyotga yangi bitta so'zni kiritsangiz, bu sizning umringizning ijobiy tarafi, maqbul tarafi ham mana shu bo'ladi degan. Mening baxtim shundaki, Ziboxon, men shuni bilan doim maqtanishni yaxshi ko'raman va maqtanishim kerakdir balkim. O'zbekiston tarixida birinchi bo'lib doktorlik dissertatsiyasini o'zbek tilida yozgan va o'zbek tilida yoqlagan inson men bo'laman. Oxirin, sog' bo'ling. Siz bilan faxrlanamiz. Shu paytgacha men meditsinaga 5 tadan ortiq yangi termin olib kirganman.
Ve o şey yenge terminlerim hazır ki payette Uzbekistan tıbbiyatı da ameliyatta, ameliyatta fakir bilen kullanılıyordu. Ben baktlı insanım ben de. Elbette. Çünkü sizin her bir sözünüz başkalar tamamından kullanılıyordukken mahallede elbette siz özünüzünü yükseklikte sizesiz de. Hoş, o şey maşhur sözler. Demek katta bir ilimnin neticesi sıfatı da kırıp gelgen ilimge. Gidronefroz degen bir kasallık var. Gidronefroz deydi. Nima degani bu? Şu buyrak özü xuddi lavoyaga o'xshash bo'ladi. Bu tomoni 8 cm, bu tomoni 6 cm. Shunday kichkina a'zo, lekin organizmda ahamiyati juda katta. Shuning peshob chiqarish joyida tug'ma nuqsonlik bor. Torlik bo'lganligi tufayli ul xuddi xaltaga o'xshab kengayib keta boshlaydi. Agar shuni vaqtida operatsiya qilmasa, bu buyrakni olib tashlashga to'g'ri keladi. Endi shuning operatsiyasida Hannes Andersen Jankucher degan 3ta muallif shu operatsiyani taklif qilgan va o'sha operatsiya odatiy meditsinada tibbiyotda qabul qilingan, tasdiqlangan. Lekin 100tadan 16 tasida qaytadan operatsiya qilishga to'g'ri keladi. Men shu narsani o'zgartirib, o'zimning usulimni amaliyotga taklif qilganimdan keyin hozirgi paytda 1000dan ortiq operatsiya qilindi, lekin birontasida ham qayta operatsiya bo'lgani yo'q. Mana bu muvaffaqiyatmi bu? Mana shu narsalarni siz bilganingizdan keyin sizning qalbingizni quvonch hissi doim egallab turadi. Albatta. Shogirdlaringizga o'rgatasiz buni. Hozirgi paytda shu usul bilan O'zbekistonning deyarli barcha joyida qo'llanilyapti. Hatto men Germaniyaga borganimda o'sha Germaniyadagilar ham bu usulni o'zlashtirib qo'llab olayotganini ko'rib, shunday ichimda xursand bo'lganmanki, men o'zimning kim ekanligimni o'sha paytda tasavvur qila olmaganman. Har bir inson o'zining kasbini qanchalik e'zozlasa va e'zozlangandan qanchalik quvonchga to'lsa, uning umri o'shanchalik darajada uzayadi, uzaya boradi. To'g'ri. Shuning uchun u o'zining kasbining ustida ishlashi kerak va ishlash jarayonida nimani nima qilsam, qanday qilsam yana bir boshqacharoq narsa chiqar ekan, o'shaning ijobiy tarafi yuksakroq bo'larmikan degan niyatda ishlasa va o'sha narsasi amalga oshadigan bo'lsa, o'sha odamdan baxtiyorroq inson bo'lmaydi. Unga mukofot kerak emas, unga boylik kerak emas. Lekin o'sha narsa amalda bo'layaptimi? Shu narsaning ijobiy tarafi insonga katta foyda kelayotganini bilganidan keyin undan ortiqroq baxtiyorlik hislari paydo bo'lishi mumkin. Men shu paytgacha 10 ta shogird chiqardim. Shuning 8 tasi tibbiyot fanlari nomzodi bo'ldi, 2 tasi tibbiyot fanlari doktori bo'ldi. Fan doktori bo'lgan Yodgor Mirza degan shogirdim bor. Hozir Namanganda ishlayapti. Juda ajoyib. Ikkalamiz yangilik yaratdik. Nyu-Yorkda ham tan olindi, Chexoslovakiyada ham tan olindi, Germaniyada ham tan olindi. Hatto Germaniyadan bizlarga xat keldi. Shu usulni boshdan oxirigacha bizlarga yozib bering va o'shalarning hammasini sxem bilan keltiring. Biz monografiya chiqaramiz va o'sha monografiyaga sizlardan hech narsa biz talab qilmaymiz degan xat keldi. Xorijda tan olinyaptimi? Demak, bizlar baxtiyor bo'lmasdan kim baxtiyor bo'lishi? Mualliflik huquqi saqlanadi. Mualliflik huquqi saqlanadi. Qoyil. Ana endi qarang, kriptarxizm degan kasallik bor. Agarda o'sha kasallikni operatsiya qilmasa, u kelajakda farzandsiz bo'ladi. Bepushtlik. Bepushtlik paydo bo'ladi. Shunga yangi operatsiya usulini men olib kirdingiz. 1988-yilda u paytda sho'rolar davlati bor edi, Moskvaga jo'natganman. O'rtamizda 15 marta yozishmalar bo'lgan. Va oxiri 1992-yilda bu yangi usul mualliflik guvohnomasi mana sizga deb menga mualliflik guvohnomasini jo'natishgan. Qoyil. Men
ularga qoyil qoldim. Sababi biz endi mamlakatimiz ajralib ketdi. Siz umuman boshqasiz. Nima keragi bor endi deb jo'natmaslik ham mumkin edi-ku. Lekin tibbiyotda ajratish bo'lmaydi. To'g'ri. Tibbiyotda ajratish bo'lishi mumkin emas. Amerikaning muvaffaqiyati bizning muvaffaqiyatimiz. Bizning muvaffaqiyatimiz Angliyaning muvaffaqiyati. Mana shunaqa o'zaro tajriba almashishlar, informatsiya almashishlar bo'lganligi uchun ham hozirgi paytda meditsinaning rivoji shu darajaga yetib keldi. Bemalol biz hozir buyraklarni almashtiryapmiz, yuraklarni almashtiryapmiz. Yaqin kunlarda hatto miyani almashtirish darajasiga ham borib yetamiz. Mana shu informatsiyalar borligi tufayli. Qoyil. Bu bilimler ketma-ket keladimi, qandaydir bir o'zi yopirilib, biri ikkinchisini taqoza qiladimi, alohida bo'ladimi? Baribir 4-5-sini nomini aytib keting, biz tibbiy ilmimizni ham kuchaytiraylik. Masalan, qovoq ekstrafiyasi degan kasallik bor. Men taklif qilgan operatsiyagacha bu kasallar deyarli operatsiya qilinmasdi. Yoki bo'lmasa Moskvaga borilardi yoki boshqa joylarga borilardi. Men taklif qilgan usul bo'yicha operatsiya qilingandan keyin biz shu yerda hammasini mana shu yerda operatsiya qilib, mana shu yerda hammasini tuzatib, ijtimoiy faoliyatga qaytarganmiz. Hozirgi paytda men operatsiya qilgan kasallar farzandli bo'lib qoyil. Farzandli bo'lib, men farzandli bo'ldim, mana farzandim deb menga ko'rsatib ketganlari anchagina. Demak, ularning ham farzandlari sizning farzandlaringiz qatorida 40 mingdan oshiq odamni sog'aytirgan ekansiz. Qaysi bir darajada millat shifokori. Xo'sh, o'shaning uchun men o'zimning muvaffaqiyatlarimdan o'zim quvonib yuraman. Lekin hozirgi paytda ham shu operatsiyaning mana shu tomonini mana qilib o'zgartirsa, bundan ham yaxshiroq natija bo'lishi mumkin-ku deb o'ylab yuraman. O'ylanasiz. Bitta narsa. Har qanday jarroh qaysi operatsiyalarni qila bilaman deyishmas, balkim qaysi operatsiyalarni qilishning uddasidan chiqa olmayman degan narsani o'ziga qoida qonun qilib olish kerak. Qo'yish kerak dastur. Ana o'shanda hamma narsa o'zining joyiga sekin asta tushadi. To'g'ri. O'rganish kerak. To'g'ri. Boshqalardan o'rganish uyat emas. Balkim boshqalardan o'rganish uning qobiliyatini yuksaltiradi. Unga ijobiy muhit bag'ishlaydi va o'sha o'rganganlarni u boshqalarda qo'llaganidan keyin o'ziga o'zi aytadi. Demak, men ham insonlarga yaxshilik keltirishda ancha ilgariga qadam qo'ydim degan gapni ayta oladi. U shifokor o'zining tugunlariga chirmoqday o'zi o'ralib qolishi kerak emas. U o'rganish uchun qo'lidan kelgan hamma narsani qilish kerak. Endi 5-chi. Siz topgan termin. Xo'sh, men sizning ilmiy ishingiz haqida yana ham chuqurroq axborotga ega bo'layapman. Bizni tinglab turgan millionlab tomoshabinlar ichida aynan mana shu kasallik bilan og'rib kimga murojaat qilishni bilmayotganlar bo'ladi-da, biz o'zbek xalqimiz mentalitetimizda, ruhiyatimizda yashirish bor. Qaysi bir farzandimiz bir nuqson bilan tug'ilgan bo'lsa, biz uchun juda katta fojiaga aylanadi va biz qayerga borishni bilmay qolamiz. Shu bemorlarning taqdirini o'ylayapman. Agar haqiqatdan ham shu paytgacha jarrohlik qilinmagan bo'lsa, demak shuncha farzand nobud bo'lib ketganda. Siz unga har biriga barib eksperiment sifatida qaraysiz, muvaffaqiyat qozonaman degan ishonch bo'ladi sizda, to'g'rimi? Meditsinada tavakkal qilish ketmaydi. Tavakkal qilishdan oldin u har bir millimetrini, har bir santimetrini, har bir qon tomirini, uning nervini qayerdan o'tadi, qanday keladi, qanday yopishadi, qayerga qarab ketadi, shularning hammasini u bilmog'i darkor. Bilishi shart. Ana o'shandagina tavakkal emas, balkim aqliy tafakkur jihatidan yondashilib o'sha amaliyotga joriy qilinsa, mana bu boshqacha bo'ladi. O'shaning uchun har bir shifokor o'zining ustida doimo ishlashi kerak. Agar u 2 yil davomida yoki bo'lmasa 1 yil davomida oxirgi erishilgan natijalardan xabardor bo'lmasa, u orqada qolib ketgan shifokor hisoblanadi. U chunki u yangiliklarni bilmayapti, yangiliklarni tushunmayapti, yangiliklarni bilishga intilmayapti. O'z ustida ishlamayapti. Ishlamayapti. Mana masalan, men
Vizika endi funksiya usuli degan usulni men amaliyotga tatbiq qilganman. 3 minutda qovoqqa drenaj naychasini qo'yish mumkin. Ilgarilari uni qo'yish uchun katta operatsiya hisoblanardi u. O'shani juda oson yo'li topildi. Hatto uni qishloq shifoxonalarida ham bemalol uni qo'yish mumkin. Shuning uchun operatsiya qanchalik darajada murakkab emas, qanchalik darajada oddiy usulda bajarilsa, ko'pchilik tomonidan tez qabul qilinadi va o'shaning natijasi ham yuqori bo'ladi. O'shaning uchun oddiylikdan mo'jiza tug'iladi. Mana shu narsaga amal qilish kerak. O'ta katta iste'dodlar ham ijodiy raqobatga duch keladi-da o'zi istar istamas. Sizning ko'p muvaffaqiyatlaringiz, insonlarga hayot bag'ishlashingiz ayrim g'arazli odamlarni hasadini ham keltirishi mumkin. Bu holat hamma sohada ham bor. Bu tabiiy bu. Inson sifatida so'rayapman. Sizga ham xuddi mana shunday ruhiy tajovuzlar bo'lishi mumkin. Mana shunday o'zingizning ichki bir intellektdan foydalanib, shunday yaxshi ishlar qilyapsiz, lekin sizga kutilmagan yerlardan yana ruhiy zarbalar kelyapti. Qanday yengasiz? Nima kuch beradi sizga? Sabr, toqat va vaqt. Balki odamlarning ishonchi hamdir. Tuzatib berayotgan bemorlaring sizga nisbatan minnatdorligi hamdir yoki kirmaydimi sizga? Xo'sh. Yo, endi bu narsa ilmda ijobiy raqobat bor. Keyin tibbiyot tili bilan aytganda patologik raqobat bor. Bu kasallikmi? Ya'ni o'shanga hasad qilib raqobat qilish bor. Endi agarda ijobiy raqobat bo'ladigan bo'lsa, buni haddan tashqari qo'llab-quvvatlash kerak. To'g'ri. Chunki ijobiy raqobat ilgarilanma harakatni ta'minlovchi asosiy vosita hisoblanadi. To'g'ri. To'g'ri. Agarda hasad bilan raqobat qilinsa, u bironta bir yangilikning tibbiyotda amaliyotga qo'llanilishiga xalaqit beruvchi, balkim o'sha yaxshi bir narsaning mutlaqo yo'q bo'lib ketishiga ham sababchi bo'lishi mumkin. Shunday. Shunday holatlarga duch kelganmisiz? Shunday holatlarga albatta duch kelingan. Mana masalan, men sizga aytsam, 95-yilda men 12-aprel kuni kosmonavtlar kunida doktorlik dissertatsiyamni yoqlagan bo'lsam, oradan 1 yildan ko'proq vaqt o'tganidan keyin 96-yil 13-iyul kuni o'shani qaytadan yoqlashga majbur bo'lganman. Bir marta isbotlangan narsa, shuncha olimlarni oldidan o'tgan narsa, tahrirdan va tahlildan uni yana qaytdi, uni isbotlashda nima keragi bor? Xo'sh, o'shani 2 marta daryoga tushilmaydi-ku. Xo'sh, xuddi shunday. Lekin 2 marta daryoga tushishga meni majbur qilishgan. Shu birinchisida men o'zbek tilida yoqlagan bo'lsam, ikkinchisida rus tilida yoqlashga majbur bo'lganman. Endi o'sha paytda yangi usulni tushunmaganlar, bilmaganlar ko'proq bo'lganda yoki tan olishni istamaganlar. Masalan, endi xalqimizda sunnat bo'lib tug'ildi degan gap bor. Bor. Sunnat bo'lib tug'iladi-da ismini sunnatullah qo'yadi. Xorazm, Qoraqalpoq taraflarda Sheyx Nazar deb ismini qo'yishadi. Mana shular shuni ijtimoiy hayotga qaytarish uchun ilgarilari 3 marta operatsiya qilingan. 3 marta operatsiya qilingandan keyin ham 100tasining 48tasida yana qaytadan operatsiya qilishga to'g'ri kelgan. Demak, bitta bemor g'oyibati 3 marta emas, 4 marta, 5 marta, 8 martagacha operatsiya qilingan jihatlari bor. Ana o'shani men 1 marta operatsiya qilish usulini o'ylab topdim. Shu usul 2010-yilda Italiyada plastik operatsiyalarning ichida eng birinchi o'rinni oldi. Qayer? Italiyada 2010-yilda 3 martani 1 marta operatsiya qilish bu
katta gap ku. Albatta. Lekin birinchi marta doktorlik dissertatsiyamni yoqlaganimda har 100 tasdan 17 tasida kichkinagina asorat paydo bo'layotgan bo'lsa, hozirgi paytda biz o'shani 5 taga tushirdik. Bir marta operatsiya bo'ladi, 5 tasida ya'ni kichkina bir asorat paydo bo'ladi, u ham ikkinchi marta operatsiya bo'lganda yo'q bo'ladi. Mana shularni siz ko'rgan paytingizda İçinizden xursand bolasiz ku. Albatta, har bitta inson hayotga qaytadan kelgandek bo'ladi da. Siz 40 minglab odamlar haqida gapiryapsiz. Men dahshatga tushyapman. To'g'ri aytasiz. Adabiyot sizning jon tomiringiz, ikkinchi tomiringiz, to'g'risini aytsam, katta bir yagona tomiringizga o'xshaydi. Ehtimol adabiyotga bo'lgan muhabbatingiz sizni shunday tibbiyotda katta bir ilmiy ishlar qilishga ruhlantirar ehtimol. Ehtimol balki tibbiyotdagi kashfiyotlaringiz sizni yana so'z olamida katta bir shoir bo'lishga rag'batlantirar. Qaysi biri birlamchi baribir. Buni men bir-biridan ajratmagan bo'lar edim. Eng avvalo men filolog bo'lishni xohlaganman. O'zbek tili o'qituvchisi yoki olim bo'lishni xohlaganman. Keyinchalik mening Anvar degan ukam meningitga chalinib qoldi. Meningit degani u miya pardasining yallig'lanishi. Shu o'limga ketishiga ozgina qoldi-da. Shu boshqa bir shaharga olib borib, yuksak saviyali shifokor uning orqa miyasini igna bilan kirib orqa miyasiga o'shandan suyuqlikni olib, o'shanga kerakli dorini jo'natganidan keyin u o'ziga keldi, 21 kundan keyin uyiga qaytdi odam bo'lib. Ana o'shandan keyin men shifokor bo'lishim kerak ekan degan qarorga kelib, mana shu tomonga yo'naldim. Birinchi kursdan boshlab to oxirgi davlat imtihonini topshirgunimcha 46 ta imtihon topshirganman. Oho. O'sha 46 ta imtihonning atigi ikkitasi 4 qolgan hammasi 5 bo'lgan. 5 baho olish esa eng katta yuksak cho'qqa. Lekin ayni damda tan olish kerak, tibbiyotdagi hamma darsliklari 60% rus tilida. Rus tilida. Qanday qilib ulgurgansiz? Qishloqdan kelgan bir talaba. 100% rus tilida edi. Xuddi shunday. O'sha payda 100% rus tilida. Biz 1-2 kursda o'zbek tilida ba'zi bir darslarni o'tganmiz. 3 kursdan boshlab hammasi rus tilida bo'lgan. Demak, yodlagansiz. Yodlaganmiz. Qoyil. O'sha yodlagan narsalar hozir hammasi o'sha yodda qolib ketgan. Bilimni qaymog'i bo'lib sizga yangi bir yo'l ochib bergan qoyil. Xo'sh, bitirdingiz. Lekin qizig'i shundaki, siz qishloqqa ketgansiz deb eshitganman bir paytlar. Shunday bo'lganki, bitirganimdan keyin meni ikkita kafedraga olib qolishga mendan so'rashdi. Ikkita kafedrada ham qolmadim. Men faqat xirurg bo'lishim kerak degan narsa shunaqa tushuncha miyamda qattiq o'rnashib qolganligi uchun men periferiyaga ketib qarshining cho'lida 2 yil ishladim. Qiziq, sizga shunday katta imkoniyat ochilyapti-yu, siz atay qarshi cho'llariga ketdingiz. O'sha yerda xirurg bo'lib ishladim men. Keyin xirurg bo'lib ishlaganimdan keyin endi tasodifni qarang-da. Toshkentga keldimda men aytdim bir o'qigan joyimga klinikaga bir kirib ketayin deb shunday shifokorlarning xonasiga kirsam ana biz yo'qlagan odam ham keldi deydi. Nima uchun men yo'qlandim? Nimaga o'tarda meni hech qanaqa tushuncham yo'q. Yunus Baltayevich O'liyev degan bizning domlamiz bo'lardi. Jumanazar yur ketdik deydi. So'ramadim qayerga boramiz, nima qilamiz deb. Birdandan domlamiz Karim Hojiyevich Hojiyev professor Hojiyevning uyiga olib bordi. Bir pas gaplashib o'tirgandan keyin domla Yunus Baltayevichdan so'radi. Shu yigitning kelajakda zo'r shifokor bo'lishiga ishonasanmi deydi. Ishonaman deydi. Arizasini yozsin deydi. Buyoqqa deydi. Ariza yoz deydi. Aytib turdi, klinik ordinaturaga qabul qilishingizni so'rayman deb rektor nomiga o'sha yerda ariza yozdim, domla qo'l qo'yib berdi, borib turib topshirdik. Qanchalik omadlisiz. Klinik ordinaturaga qabul qilindim 2 yildan keyin. Oho. Keyin endi qarang. Klinik ordinaturani bitirdim. Bitirganimdan keyin rektoratda meni Toshkent viloyatiga xirurg qilib jo'natishdi. Domlaning oldiga kirdim. Domla aytdi, qayoqqa
xirurg bo'lib boradigan bo'lding dedi. Men aytdim Toshkent viloyatiga. Meni kutib tur dedi. Domlamiz Karim Hajiyev Tagirov qarang. Meni yoniga olib taksiga o'tirib Unistga bordi. Unistning kotibasi Tamara Azizina degan ayol edi. Tamara Azizinaga aytdi. Buni dedi mening kafedramga yoz dedi. U yoqqa borsa dedi uning ilmiy ishi kechikib ketadi dedi. Ve Domla'nın iltiması bilen, ben Domla'nın kafedrasida kaldım. Karan, bu mesela Domla, indi boldu, bora or iş joyinga, her zaman da ben ne haber yaptırırsan deyişeyem mümkün idi. Lekin özü, men bilen birge taksiga oturup, Unistga borib, Unistdan iltimas kılıp, beni özünün kafedrasida alıp kaldı. Karan, demek, uşa paytda, uşa adamlarda, şu insanın kelajagi qanday bo'lishi mumkinligi to'g'risidagi tasavvur haddan tashqari ziyod bo'lganligi uchun ham menga mana shunday yaxshilik qildi. Albatta. Qarang. Xullas mana shu amaliyotdagi xirurgik ishlaringiz, jarrohlik ishlaringiz sizni baribir katta ilmiy ishlar qilishingizga rag'bat bo'ldimi? Tayanch bo'ldimi? Albatta, juda rag'bat bo'ldi. Katta rag'bat bo'ldi. Chunki domlamiz meni shu xirurgiyaning juda nozik taraflarini juda yaxshi o'rgatdi va o'shaning oqibatida men qo'limni o'rgatdim, ilmimni oshirdim, operatsiya jarayonlarini nozikligini his qildim va shularning oqibatida bir yaxshi operatsiya qilib bo'lganimdan keyin domlamiz meni bir kuni chaqirdi yana. Jumanazar dedi, sen reanimatsiya bo'limiga boshliq bo'lib o't dedi. Endi u xirurgiyaga mutlaqo aloqasi yo'q, lekin xirurgik kasallarni davolash jihatidan. Endi o'sha yerga o'tganimdan keyin qarang, mingacha reanimatsiya bo'limida 48% o'lim bo'lgan bo'lsa, men bo'lim boshlig'i bo'lib o'tganimdan keyin 13.4% ga tushirdim o'shani. O'shandan keyin menga o'zining mehnat daftarchasiga yozish sharti bilan rahmatnoma e'lon qilindi. Endi men o'ylayman. Domlam o'sha paytda bilgan ekan. Demak, har qanday xirurg o'zini hurmat qiladigan xirurg eng avvalo reanimatsiyaning, ya'ni jonlantirishning har qaysi usullarini o'zlashtirib olganidan keyingina u yaxshi xirurg bo'lib yetishadi degan tushuncha o'zida bo'lganligi va menga shuni miyamga joylashtirganligi uchun hozirgi paytgacha men katta rahmat aytaman. Siz jahon sahnasida xorijda ham mashhur katta bir tibbiyot olimlaridan birisiz, katta shifokorlardan birisiz. Iste'dodingiz noyob, qo'lingiz noyob, dilingiz noyob. Adabiyotga hozir o'taman. Lekin shu sohada tibbiyot ma'nosida og'riqli bitta savolni bergim keldi. Ko'p deyarli hammani qutqargan ekansiz kasalliklardan. Qutqara olmagan odamlaringiz ham bo'lganmi? Bo'lgan. Chunki yaqinlaringiz orasidachi, ilojsizsiz, juda katta nimasiz, shifokorsiz, lekin ilojingiz yo'q. Mana masalan bitta narsani men sizga aytay. Menga adabiyotdan dars bergan muallimimiz Botir aka Ahmedov derdi. Shu kishining nevarasi mening qo'limga tushib qoldi. Men operatsiya qildim. Ixlos bilan operatsiya qildim. Chunki u mening domlamning nevarasi edi. Ixlos bilan operatsiya qildim. Lekin oradan 2 oy o'tgandan keyin yana qaytib keldi o'sha. Qaytib keldi, yana o'sha joyda o'sma. Men buyragining o'smasini operatsiya qilib, buyragini olib tashlagandim. Lekin o'sha joyda yana o'sma paydo bo'ldi va o'shani men qutqarib qola olmadim. Ana hozirgi paytda ham bu muammo. Qanchalik darajada biz uni erta diagnostika qilib, erta bilib olib turib, uni tashxisini aniqlab, o'shanchalik darajada erta operatsiya qilsak, o'shandan qutulish yo'li bor. Lekin o'sha o'sma kichkinagina bir zarrachasini boshqa tarafga o'tkazdimi, endi uni qutqarib qolish haddan tashqari qiyin. O'shaning uchun biz hozirgi paytdagi o'qiyotgan o'zining ustida ishlayotgan shifokorlarga erta tashxislashning ahamiyatini haddan tashqari aniq o'rgatishimiz kerak.
Ana şundagina biz ko'p kasalliklarni qutqarib qolishimiz mumkin. Gap ayti shunday kasallar keladiki ul o'zining eng oxirgi nuqtasidan ham o'tib ketgan. Endi ularni siz operatsiya qilmasangiz ham, operatsiya qilsangiz ham baribir o'sha nuqtaga borib qolgan. Demak biz tibbiy madaniyatning ilk jihatlarini biz omma orasida tarqatishimiz kerak. O'shaning uchun ilmiy ommabop risolalarni ko'proq yozib, o'shlarini aholi o'rtasida tarqatishimiz va ular uni bilib olib turib qaysi bir kasalliklarning ilk belgilari paydo bo'lganda kimlarga murojaat qilish kerak ekanligini aniq bilib olishlari kerak. Bugun tafakkur yog'dusi degan juda chiroyli kitobingiz chiqdi, she'rlar. Yana ko'p baribir tafakkurga e'tibor qilasiz, tuyg'udan ham olis emassiz, tafakkuringiz bir qanotli tuyg'ularga olib boradi. Juda go'zal she'rlar o'qib chiqdim, to'g'risini aytsam, hamisha tabiatni asraysiz, odamlarni asraysiz, ko'ngilni asraysiz. Ona tilimiz haqida juda katta turkumlar yozgansiz. Quvonchlaringiz ichida quvonchlarni ko'rib, to'g'risini aytsam, bitta she'rni o'qib berishingizni istadim. Qizingiz Gulziyoga atalgan she'rni. Qorachiq ortidan qarayman uzoq. Nurli yuzida yo'q dog' quyoshimda. Shod tuyg'ular o'ynar chaqmoqdan tezroq. Bunday zavq bo'lganmas hatto tushimda. Sog'inchimga sherik yuzimni silab, parvona 70 ta pari boshimda. Yulduzlar jilmayar uzoq umr tilab. Simruq hozir bo'ldi shundoq qoshimda. Chamanda gullarning mayin navosi, kamalak tuslanar aqli hushimda. Zaminning iforga to'lgan havosi nozlanib raqs etar sof tovushimda. Jimjimahslardan yulduzga qarar, quvvatlar sezaman chung bardoshimda. Sevinchli istaklar orzuyim chertar, baxtliman deb aytar xayol boshimda. Güzel manzaralar güller kuzumda, raks ketşerler sivinç yaşımda, kızargan yanaklar goya yüzümde, uzara sırlaşar kuz karavşımda. Yarılıp kitküdük yürek tolkını, zibalanıp küyler dil sırdaşımda, ey berçe kuvançının bordır talkını, kızgınam toğuldu 70 yaşımda. İlahım, umru bilen, vaxtı bilen, saadatı bilen vergen bilsin. Barbir bitti nuhtan aytib o'tishni xohlardim. Sizning saxovat peshaligingiz. Buni hech qachon oshkor qilmaysiz, oshkor namoyon qilishni yomon ko'rasiz, lekin ichingizda shunday bir ichki dastur borki, qilishim kerak degan narsa borda va maktabingizda o'qiyotgan bolalarni ilhomlantirish, rag'batlantirish ma'nosidami qandaydir bir konkurs tanlov e'lon qilgansiz. O'zingiz gapirib bering shu haqda. Qanday shu boshlandi bu? Boshlanishi shu 96-yilda doktorlik dissertatsiyasini yoqlab o'shaning guvohnomasini olganimdan keyin yana nima qilishim kerak? Shu o'zimning maktabimga nima qilsam o'zimning foydam tegadi degan qabilida o'ylab turib, o'ylamasligingiz ham mumkin edi-ku? O'ylamasligim mumkin emas edi. O'zimcha o'ylardim, qani endi O'zbekistonning barcha farzandlari ilm jihatdan boshqa tomonlarga nisbatan bir bosh yuqori bo'lsa. Xo'yir. Degan fikr menda shu ustunlik qilganligi uchun keyin men o'ylab maktabda yig'ilish o'tkazib, o'sha yig'ilishda men aytdim, har bir sinfda kim birinchi va ikkinchi o'rinda olsa, o'shalarga men stipendiya beraman. Aha. Rag'batlantirish jihatidan. Deb shuni biz tashkil qildik 96-yilda. Va bunda nafaqat o'sha maktabning o'qituvchilari, balkim rayonadan ham kelib turib, imtihon qilib, kim birinchi o'rinda yil boshidan qanday baholarda o'qidi va hozirgi paytda qanday qilib o'sha imtihonni topshirdi. O'shalarning birinchi, ikkinchi o'rinda olganlarini yozib qo'yishadi, tanlab olishadi va o'shandan keyin men Navruz paytida
o'shlarga hammasiga shu g'olib bo'lganlarga o'sha stipendiyani topshiraman. O'sha topshirish jarayonida albatta biz o'zimizning o'sha maktabimizga mehmonlarni ham olib boraman. O'sha mehmonlarning ichida Qozoqboy yo'ldosh bo'ladi, Muhammad Ali bo'ladi, Luqman Burixon bo'ladi, Abdusamad Rahimov bo'ladi, Arslonbek bo'ladi. Xullas, mana shu ko'zga ko'ringan yozuvchi shoirlar bilan birgalikda boramiz va ular o'sha yerda o'tiradi va bir xillari gapiradi. Ana endi o'zingiz tasavvur qiling. O'sha yerdagi o'tirgan bolalar O'zbekiston xalq yozuvchisi Muhammad Ali gapiryapti. Arzu paydo bo'ladimi? Hech bo'lmasa albatta. 20 tasining ichidan bittasida shunday arzu paydo bo'ladi-ku. Yoki Qozoqboy yo'ldosh qanday yaxshi. Yana Qozoqboy yo'ldosh. Keyin Adhambek Alimbekov. Hammasi so'zga usta, so'zamol o'sha yerdagi bolalarning qalbini tushunadigan insonlar o'shalarning qalbiga tegadigan gaplarni gapirganidan keyin ularda bir qandaydir bir rag'bat paydo bo'ladi. O'sha rag'bat paydo bo'lganligi uchun ham hozirgi paytda o'sha mening qishlog'imdagi maktab oliy o'quv yurtiga kirish jihatidan hozir o'zimizning tumanimizda birinchi o'ringa chiqdi. Viloyatda qancha ekanligini bilmayman. Xo'sh, o'sha joyda Ishqobil Shukrning shoirlar maktabini tashkil qilganmiz. Qoyil. Endi har bir yoshga qanchalik rag'bat ko'proq bo'ladigan bo'lsa, o'sha rag'batdan u o'shanchalik darajada o'ziga kerakli muhim narsani ola biladi. Va hozirgi paytda men o'tirgan paytimda mening oldimga kelib, men sizning stipendiyangizni olganman, hozir palonchim universitetda o'qiyapman deb kelgan payti men o'zimda boshqacha bir g'urur sezamanda. Albatta, qoyil. Yurtim uchun deb yashaysiz. Yurtimiz uchun umringiz uzoq bo'lsin. Bolalaringizni rohatini ko'ring, sog' bo'ling. Tashrifingiz uchun tashakkur. Rahmat. Bu tundaliklar edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni tibbiyot fanlari doktori professor, taniqli yozuvchi, shoir Jumanazar Beknazar bo'ldilar. Oqshomingiz xayrli o'tsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat.